Chilonjida ham ne'mat, ham sihatdir. Chilonjida mevalari asosida tayyorlanadigan damlama peshob haydovchi xususiyatga egadir. Gipertoniya xafaqon kasalligiga chalingan kishilar chilonjida mevasidan iste'mol qilsalar, kayfiyatlari yaxshilanadi. Bosh va yurak atrofidagi og'riqlar daf bo'ladi. Qon tarkibidagi xolesterin miqdori kamayadi. Chilonjida mevasi parishon xotirlikni oldini olishda ham yaxshi omil hisoblanadi. Undagi rutin qon tomirlarini kengaytiradi. Ularning devorini mustahkamlaydi. Chilonjida yuqori nafas yo'llari shamollaganda, jigar og'riqlarida malham bo'la oladi. Mevasi qon to'xtatuvchi, qon tozalovchi, soch to'kilishini oldini oluvchi, o'stiruvchi, mayinlik baxsh etuvchi vosita sifatida qo'llaniladi. Bronxit xastaligida kuniga 10-20 dona iste'mol qilish yaxshi foyda beradi. Agar chilonjida nok, arpa bodiyonga aralashtirilib, malham tayyorlansa, shifosi yanada samarali bo'ladi.